Bloger bo'lganim uchun yangi yilga brendlardan olgan sovg'alarim. Bu videoni men 1-yanvar kuni qo'yaman, chunki u kungacha, xudo xohlasa, ham подарка larni olib bo'lgan bo'laman. Birinchi bunaqa paypoqchadan boshlaymiz. Bu Lipsdan kelgan подарочек. Ichida mana shunaqa имбирный печенька lar, блеск lari. Bu пакетик manda Olly brendidan kola, choy. Ochib ko'ramiz. Va bu yerda faqat ikkita продукт. Масло, сухой шампунь. Lativa brendidan. Bismillahir rohmanir rohim. Так. Hamma yoq tilla bo'lib ketdi. Tilla роддом mi deyman. Gently Traditional Thai massage, швейцарский шоколад, прям Shveytsariyadan olib keldi deb aytishdi. Bunaqa katta коробка XSY brendidan. Ichida yana bitta коробка. О, какой милый бокс. Брелочек, o'yinchoq, ichida носочек. Да, косметичка. Ух ты, классная. Без замочков. Да. Оп, оп. Serum, коллаген, блеск. Bu esa juda свежий доставка, hozirgina keldi. Gul proyektiga mani qo'shishgan. Har hafta свежий gul keladi. Birinchi kelgan gullarim. Ukamiz bor, настоящий. Rahmat. Лето chocolate, клубника в шоколаде. L'Occitane brendidan losyon. Yana bittasi bor, qo'l kremi. Delicia'dan клубника в шоколаде, банан в шоколаде, в общем, все в шоколаде. Елочка ligi bor ekan. Manga, кстати, shirinlik juda ko'p yuborishadi. Ko'pini man qo'ymayman. Chunki ko'plari sizni отзыв im uchun yuboradi deb. Ko'rib отзыв bering yo'q yo'q deb. Man честно aytaman, капризный va nima qilayotganimni bilgan inson bo'lganim uchun hamma narsani maqtolmayman. Yoqmagan bo'lsa, yoqmadi deb aytaman. A qanaqa qilib man yoqmagan narsamga rekomendatsiya qilishim mumkin? Banan в шоколаде. Hammasi yaxshi. Zo'r demayman. Shuncha клубника shokolad yegan bo'lsam, faqat bittasi реальный zo'r bo'lgan. Nomini hozir aytib o'tirmayman, а то reklama bo'lib qoladi. Ambasadorligimdan Energy BI, имбирный печенька, термос, soy, конфетки, шоколад. Вот такой тоже chiroyli box. Волос Нет dan kelgan. Sevimli lazerni studiya. Hozir homila bo'lganim uchun уже bormayapman yarim yildan beri. Baribir ham подарка yuborishibdi. Очень приятно. Grissini, champagne, медик, камамбер сыр. Asal сыр. Zo'r, yaxshi ko'raman. Chik Boomdan. Tushun bo'yicha bu Xitoy choyi. Bilishadi, что man Xitoyda o'qib kelganligimni. Ух ты. Набор. Ikkita choy. Juda yaxshi choy. Rahmat kattakon. Takumidan. Новым годом открытка. Man сразу tushunmanman, bu rol emas ekan. Носочки. Ochkasi bilan bu ham. Это носки. Такие прикольные. Rollaridan ham yuborishgan. Man yeb ko'rganman o'sha rollarini. Вообще zo'r haqiqatdan. Balig'i нормальный слой. Yegandek bo'lasiz. Они молодцы. Rahmat kattakon. Manga ikki коробка shunaqa shirinlik yuborishibdi. Bilan shirinlikni уже yeb ko'rganman. ZM Bakery'dan. Napoleon prezident saryog'iga bo'lgan. И mana bunaqa Ferrero Rocher. Matilda yeb ko'rgandim. Menga rosa yoqqani uchun bu safar целый sidan olib kelib berishdi. Rahmat kattakon. Hammani kirib kelgan yangi yil bilan tabriklayman.